Assalamu alaikum. Sabi Muslim kanalıga xush kelibsiz. Differenza official Turkey kanalidan menga mana shunday ajoyib ro'mol hadya qilingan. Ana sizga hozir o'rab ko'rsataman. Qanchadir qismini o'rab oldim. Xullas, bu orqasi bog'ichli ro'mol hisoblanadi. Ozgina o'rab ko'rgan edim. O'zimga mana bunaqa orqasi bog'ichli hisoblanadi. Buni orqaga o'raymiz. Buni menda 3 xil rangi bor, boshqa ranglari ham bor albatta. Hozir bu ro'molni men mana bunaqa qilib dahan tagidan qilib o'radim. Dahan kim dahanini yopib yursa, mana shunaqa qilib o'tkazib olishim mumkin. Mana bunda bitta aylantirib orqaga shunaqa qilib o'tkazib olamiz. Bu joylarni to'g'rilaymiz va va ikkinchi tomonini aylantirib olib kelamiz. Faqat bo'shroq qilamiz. Mana bu tagiga endi to'g'rilab, bo'shroq qilib olib kelamiz. Ozgina qatlaymiz. Qatlaymiz deyman, mana shu yerini ustidan, mana shu yerini ustidan to'nog'ich. Shunaqa qilib va mana bu tomonini ko'taramiz. Mana bunday qilib mana bu yergacha ko'taramiz. Ikki tomoni bir xil bo'ladi. Bu yeridan ham bitta tonog'ich o'tkazib olamiz. Shu bilan ro'mol o'rami tugadi. Hozir sizlarga boshqa ranglarni ham ko'rsataman. Mana ikkinchi rangi juda ham chiroyli rang. Koralli rangli. Mana uchinchi rangi. Menga hamma rangi yoqdi juda ham. Materiali krep hisoblanadi mana. Qizlar jonlar, videoyim yoqgan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar va obязательно differenza ro'mollardan xarid qilinglar. Telefon raqamlar opisaniyada yozilgan.